Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hozir biz haramda edik. Makkani oldida bu yoqda soat orqasida mana bu kaptarlar bor. Hozir videoga olmayman. U odamlarni mana shu ba'zi ayollar, onaxonlar shu kaptarni mana hozir 10 tomonga qilsam ko'rinib qoladi, shuning uchun qilmayman unaqa. Kelib kaptarni donini terishyapti-da, paketga solib, sumkaligiga solishyapti. Keyin men sekin oldiga borib, "Hojonalar unaqa qilmanglar. Bu yaxshi odat emas. Farzand beruvchi ham, bunaqa qilishi ham Allohdan" deb aytsam, menga qarab yana baribir teskari qarab ketaverishdi. Keyin qolganlari kelib yana qolganlari sheriklari ham terishyapti. Iltimos tanishlarga jo'natib qo'yinglar, bunaqa ish qilishmasin. Bu yaxshi odat emas, ustozlar ruxsat berishmagan bunaqangi kaptari og'zidan tushgan don, vaholanki kaptari og'zidan don tushmaydi. U yivoradi u hammasini. Hech qachon kaptar og'zidan don to'kilib tushib qolmaydi. Shuncha kaptardan o'zi ortib qolgani ham katta gap. Hali yeyishga ulgurmaganini terishyapti bular. Shuning iltimos shunga e'tiborli bo'lib qolinglar va umraga haj keladiganlarga mana oldi haj boshlandi. Yetkazib qo'yinglar, kelishsa bu yo'lga unaqa ish qilishmasin. Iltimos unaqa ish qilishmasin. Allohdan so'rasin, to'g'ridan to'g'ri Xudo xolasa Alloh beradi shu farzandlarni.